Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana biz Farg'onaga yana bir mebelimizni o'rnatgani keldik. Mana fanerdan buyoqlari materiallarni ko'ryapsiz. Mana 9x3 lagali, yana dispi, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. 5x3 reka. Ko'rib turganlaringizdek, Farg'onaga dengiz porti oldiga seriy rangli holatlar. Mana unga mos bokovoylarda akreli. Kimga shunaqa baquvvat mebellar kerak bo'lsa, mana buni o'ralgan sidinamiz ham tayyor. Mana 9li lagali, 9x3, yana dispi. Mana dispi. Ko'rib turganlaringdek, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Uyda egalariga ham yoqdi.